Hakimov Azizbek, yaxshimisan? Yaxshi. Tuzukmisan? Nima gaplar? Gap yo'q. Ustingizga albatta tushdi uydagilardan. Assalomu alaykum, Suhrob, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi ishlar bilan? Suhrob Hakimov Azizbekning dadasi bo'laman. Tarbiyasi buzilgan, yolg'on gapiryapti. Umuman gapga kirmayapti. Keyin o'sha sehrli tayoqchangiz bilan bir tarbiyalab qo'ying. O'tgan safar ancha yaxshi bo'lib qoldi. Sal esdan chiqib qolibdi o'xshaydi hozir. Shunga bir tarbiyaga chaqirib qo'ysangiz yaxshi bo'lardi. Oldindan rahmat. O'zing bilyapsan-a, gap nima haqida ketyapti. Prekrasno tushunib turibsan. Xo'p, endi vijdonan ayt, qanday jazoli? 5 ta qo'l. Voy, malades. Tayyormisan? Rahmat so'raman. Ya, to'xta hali. Qo'l boshda. Qalay bo'lyapti? O'zgarish bo'lyaptimi? Ha? Sezyapman, o'zgarish bo'lyapti. Yana bitta. Yaxki! Erkaksan, ey. Otaga ham gap qaytaradimi? Uyalmaysanmi? Aytganini qilmay aldir ekansan uydagilarni. Keyingi safar ayamayman bilib ol, tushundingmi? Nima deyish kerak? Kechirasiz Suhrob aka. Yana Ota-onam gapiga kiraman. kirasanmi? Kelish oldiga erkakchasiga. Kelishdingmi? Hozir borasan-da, dadangdan uzr so'raysan. Tushundingmi? Kechiring dadajon, boshqa qaytarilmaydi deysan. Kelishdikmi? Ha? Erkakmisan? O'g'il bolachasiga. Ma,